Ay canım, sizi sorup gelişimde. Kun kelip kılgen işleriz üçün cevap verasılar. Kim verdi bunu? Dadı, biz ortağlarımız bilen restoranga borup oturmak çiğdik. Çünkü mehmonxonada restoranga gepleşip biraz mı? Kimdir geldi mi? Tamam bulduk. Mümkünümden. Olup gitgenim yaşımıdı değil mi bolam? Ay can. Atay. Olgüme gel. Uhtirik. Ah. Atay. Ay can. Ne gemini taşıp gittiniz? Yaşayman. Sizem beni taşıp gittiyse oycan. Şimdi kimge suyanaman? Kimge? Hazır. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan Firuza? Kirsam maylimi? Maylimi? Kiring. Amin. O'tganlarni Alloh rahmatiga olsin. Qilgan gunohlarini o'zi kechirsin. Allohu akbar. Afroza. Bu yerga yaranga tuz sepgani kelmadim. Seni xabardor qilib qo'ya degandim. Nimadan xabardor qilmoqchisiz? Haligi seni otang tirikligini bilaman. Qayerdan bilasan? Oyim o'limlardan avval bor haqiqatni aytdilar. Xo'sh, nima qilmoqchisan? Boshimizdagi bu kulfatlar hammasi otamni deb bo'ldi. Bizni nomardlarcha tashlab ketmaganlarda hozir shunaqa ahvolda o'tirmagan bo'lardik. Men endi otamni topgan taqdirimda ham unga begonaman. Siz otamni taniysizmi? Taniyman. Qayerdan taniysiz? Ish yuzasidan hamkorimiz desak ham bo'ladi. Demak, onam bilan ham o'rtalaringda sir bo'lgan, shunaqami?
Adashmading. Otang hozir oilali. To'rtta farzandi ham bor. Katta bir mehmonxonani egasi. Klinikalari ham bor. Juda ham boy. Biz esa unga hamkormiz. Hashamatli uyda rohat, farog'atda yashayapti. Shunaqa deng. Sen nima deb o'ylaganding? O odamdan albatta bulan hisobini so'rayman. Onam bilan biz ne kunlarni boshimizdan kechirmadik. Biror marta ham holimizdan xabar olganmas. Biror marta ham. Endi ularni tinch yashashiga qarab tura olmayman. Tushunyapsizmi meni? Demak, sen otangdan borib hisob so'ramoqchimisan? Seni to'g'ri tushundimmi? Aslida u seni otang unday qilma derdim-ku. Lekin nachora. Sen shu qarorga kelgan ekansan. Bu yo'lda istasang yoningda oxirgacha turaman. Tushunmadim. Sizga bundan nima naf? Biror naf yo'q. Shunchaki onangni yaqini bo'lganman. Ularga ko'p marotaba aytganman. Gapimga quloq solmadilar. Haqingizni talab qiling, hech bo'lmasa Afruzani o'ylang deganman. Lekin quloq solmadilar. Bir tomondan fikringa qo'shilaman. Sen u uydan o'z ulushingni olishing kerak. O'z haqingni birovlarga berib qo'ymasliging kerak. Jonim, sen bunday abgor hayotda yashashga loyiq emassan. Shunaqa emasmi? Opa, men sodda ko'ringanim bilan aslida unaqa emasman. Men seni aldayotganim yo'q. Noto'g'ri tushunmasangiz, sizdan bir iltimosim bor edi. Xo'p, bemalol. Biroz yolg'iz qolmoqchiman. Mayli, bemalol. Boshingni ko'p qotirmayman. Faqat senga tashrif qog'ozimni qoldiraman. Istagan vaqtingda qo'ng'iroq qilishing mumkin. Unutma, men doim seni yoningdaman. Sen yolg'iz emassan. Kelishdikmi? Rahmat. Mayli. Kuzatishing shart emas. Yana tez orada ko'rishamiz, xo'p? Thank you.
uçgan. Kızım akıl bozdu bana. Taptım. Mene. Ne Behruz boy? Buzağın yürgeni samanhane geçe. Çık bir yapka. Çık bir yapka. İltimos. Bizge tegmeyler. Çık. Çık dedim. Hop hop. Samiha. Uşla. Çık dedim. Hayır keket yapsız. Boldu. Topançayın düşür. Mana. Ben keli yapman. Topançayın düşür. Boldu. Mana men keldim. Fakat oylam gideyim. Bolanı ol. Yok. Bolam gideyim ha. Bola gideyim ha. Koy var. Bolam ge. Tekme. Kımırlama. Koy var maraz. Eğer gın yesen olasan. Kımırlama dedim. Kaytarım bir bolamda. Yok. Nima bo'ldi, dadasi yaxshimisiz? Yomon tush ko'rdingizmi? Ha, yomon tush ko'rdim. Hozir. Mana bu suvni ichib oling. Rahmet. Ozgina bo'lsa ham o'zingizga keldingizmi? Ha. Yaxshi. Yaxshi. Sen yotaver. Yaxshi. Yaxshiman. Shu yerdaman. Ko'zlarga ko'p ko'rinma. Birontasi payqab qolmasin. Nima qilishingni keyin gaplashamiz. Senga o'zim yordam beraman. Bo'pti, ko'rishguncha. Keyroq telefon qilaman. Xo'p. Onam bilan bizni yolg'iz tashlab. Demak, shu yerga o'rnashdim de. Men hali hammasini o'zgartiraman. Qo'lingizdagi hamma narsani tortib olaman, dadajon. Yuzlaringizda pushaymonlikni ko'rgan kunim xotirjam bo'laman. Koyma
bo'ldi. Tipirchilama. Qo'y bo'ldim. Jim tur. Kimsizlar? Mendan nima xohlaysizlar? Kuch ishlatishga majbur qilma, Jim. Qo'y bo'l. Tezroq yur. To'xtat mashinani. Baqirganing foydasiz. Bo'ldi, Jim. Borganda bilasiz. Qo'y boringlar. Mendan nima istaysizlar? Chiqar. Qimirlama. O'zingni bos. Qo'y bo'l dedim. O'zingni bos dedim. Seni bas. İşxonada hammasi tinchmi? Ha, tinch. Mustafa, fleshkani tezroq topishimiz kerak. Yoqsa kompaniyani boshiga otasiz nimas? U kez Alinut qizib qo'yadi. Kecha kide borib yana uyga kirmayman-ku ularni. Nima qildingsa? Qayerdan topay? Nima bo'lganini yaxshi bilasan. O'zi zo'rga qutuldik. Kechagi tunni bir men bilaman, bir Alloh biladi. Nimadir taqilladimi? Yoki menga shunday tuyuldimi? Açıldı mı? Sekin.
qilasan? Aytganimni qilay. Devorda oshib o'tay. Jinursan. Qanaqa kunlarga qoldim-a? Yomon o'tagam yorildi o'shanda. Yana menga eshikni qulflab devordan oshing deysan-a? Yaxshi ham aytganimni qildiz. Mana, okay, sezmadim. Eshikni tashqaridan qulflamaysiz-ku? Ichkaridan qulflab yotishadi. Yo, ochib qoldiramiz. Bazı dahil çeyince yaxshi ishlaydi. Yuragingga qoyilman lekin. Qo'rqmasdan. Men ukam uyiga o'g'ridek kirgazdingmi? Sizni boshqa choringiz bormidi? Shukr qiling. Xamirdan qil sug'urgandek oson ko'chdi. Mana endi xotirjam bo'lsangiz bo'ladi. Oson bitti. Lekin fleshkani topa olmadik. Shunisi yomon bo'ldi. Yulduz? Hovoyi. Nima qilyapsan? Narsalarimni taxlayotgandim. Bu yoqqa kelgin. Hozir. Nima oyijon? Ke, o'tir. Senda gapim bor. Xo'p. Yulduz, ko'p joydan qo'lingni so'rab kelishyapti. Kecha mana narigi mahalladan ham so'rab ketishdi. Shunga bir uchrashuvga chiqib ko'rasanmi degandim. Kim so'rab kelibdi, oyi? Qo'shni mahallada Rohila degan bir ayol bor ekan. O'g'li bankda ishlar ekan. Shular so'rab kelishibdi. Shunga nima deysan? Oyi. To'g'risi sizga qanday aytishni bilmay yurgandim. Gapir. Nima, biron bir gap bo'ldimi? Yo'q, tinchlik. Shunchaki. Ha, yoqtirganing bormi? Ha, yo. Kim ekan u? Haliga Sarvar. Sarvar? Haliga Behrzakani o'g'illari. Ana Rustamovlarni o'g'illarimi? Lekin menga qara. Kazo kazolarni o'g'illariga ermak qilib qo'yadigan qizim yo'q. Tushundingmi? Voy, yo'q, oyi. Unaqa demang. O'zi uydagilarni qachon yuboray deb qo'ymayotdilar. Faqat men sizga buni aytolmayotgandim. To'g'risini aytsam, urushasiz deb qo'rqdim. Nimaga urushar ekanmi? Onangman axir, tushunaman men ham. Menga qara. Agar niyati jiddiy bo'lsa, sovchisini yuvarsin. Men ham seni baxtli bo'lishingni istayman. Nimadirdim? Yo'qdirmadim? Rostam, moyi. Rostam, rahmat, oyijon. Seni aldarmadim. Voy, nega rahmat deysan, qizim? Sarvar bo'lsa, qarshiligim yo'q.
Ha kimsan? Behruz bilan Zahroga quda bo'laman axir. Hay endi shunday badavlat qudang bo'lgandan keyin soyangga ham keyin salom beradigan bo'lishadi odamlar. Nimalar deyapsiz Oyijon? Odamni kuldirmang. Men jiddiy aytyapman qizim. Oyijonim. Kar. Kar. Bo'ldi. Qo'y var. Olib keldik. Sizlarga ruxsat. Xo'p. Afruzamsan? Ha, menman. Mendan nima xohlaysiz? Kimsiz o'zi? Qani o'tir. Sen bilan biroz sherikchilik ishlarimiz bor. Shuning uchun bu yerdasan. Siz meni qayerdan taniysiz? Men seni doim taniganman. Uchrashuv esa bugunga nasib qilgan ekan. Mehruz bilan ham hisob-kitobimiz bor. Bilishimcha, seni ham undan alaming bor ekan. Bu meni shaxsiy ishim. Siz bunga aralashmang. Ahmoqlik qilma. Agar birgalikda harakat qilsak, ikkovimiz ham bu ishdan ulushimizni olamiz. Endi qanday rejang bor, gapir. Ularni uyiga kirishim kerak. Ular bilan bir oila bo'lib yashashim kerak. Bu men uchun juda muhim. Bu juda ham oson. Hal qilamiz. Lekin menga bu javobing yoqmadi. Asl maqsading nima? Sizning maqsadingiz nima? Savolni men berdim. Men uni bor mol-mulkini tortib olmoqchiman. Unga tegishli barcha narsa meni ulushim. Men uni rasman bankrot qilmoqchiman. Uni hamma boyliklari meniki bo'lishi kerak. Juda soz. Demak, bankrot qilmoqchisan. Ha, shunaqa. O'zingizchi? Meni ham maqsadim shu. Otang qo'ldagi bor budini yo'qotadi. Sen bundan tashvish qilma. Pul esa ortiqchalik qilmaydi. U endi meni otamiz. U menga begona. Doim shunaqa bo'lgan. Xo'sh. Sizni u odamda nima qasdingiz bor? Tez orada bilib olasan. Yigitlarimni bittasini uni kompaniyasiga ishga qo'yaman. Sen esa uni uyiga kirasan. Bu ishimizni yana ham rivojlantiradi. Men senga. Sen esa menga yordam berasan. Kelishdikmi? Kelishdik. Oqibatlarini ko'rmadim bu dunyoda. Endi navbat senga. Seni ham shu azoblarni ko'rishingni istayman.
to'rt tomoning dushman bilan to'lib bo'lgan. Madomiki men Nuriya ekanman, qasringni ichkaridan fath etaman. Endi qolganini sen o'yla. Nuriyani hali nimalarga qodirligini hammanga ko'rsatib qo'yaman. Shu lokatsiyani menga tashagandi. Sen shu yerda bo'lib tur. Men hozir qaytaman. Xo'p bo'ldi. Hozir kelaman. Ozaga qop ketdi. Charchamayapsizmi? 5-chi stolga bitta suv, bitta kola berib yuborasiz. Faqat tezlashtiring, bo'la qoling. Xo'p. Salom Afruza. Qalaysan? Yaxshi, o'zingizchi? Rahmat, men ham yaxshiman. Sizdan oxirgi marta iltimos qilyapman. O'tgan safargiday, ishlarimni qiyinlashtirmang. Muammo chiqarmang. Meni qiyin vaziyatda qoldiryapsiz. Yo'q, muammo chiqmaydi. Shunchaki o'tirgani keldi. O'zim o'tiraman. Xudoga shukr. Mana, bo'sh stol bor. Borib o'tirishingiz mumkin. Yaxshi, o'zing qararsan.
Xo'p. Tezlashtirib yuborasizmi? Mana tayyor, hozir. Kecha ham shu yerga kelgandi. Faqat shu qiz bilan gaplashyapti. Kim o'zi bu qiz? Ha? Yasmina, bas qil o'rtoqjon. Sira o'zingga o'xshamayapsan. Yur, keta qolaylik. Hech qayoqqa ketmayman. Tomosha. Endi boshlanadi. Dabdalasini chiqaraman. Mana ko'rasan. Yasmina, to'xta. Nima qilyapsan? Hoy qiz. Menga qara. Sen o'zingni kim deb o'ylayapsan? Tushunmadim, kimsiz? Hoy qo'zichoq. Dabdalingni chiqaraman. Tushundingmi? Yasmin, hamma bizga qarayapti. Qalbiga qo'y. Qo'lingizni torting. Iltimos, keta qolaylik. Yo'qqa yurdiyapman senga. Torting qo'lingizni. Yur. Ey. Kim bunda Yasmina? Bilasan o'zing. Yasmin. Ha? Yo'q, Yasmina. Qo'y yur deyapman. To'xta, Yasmina. Yur dedim senga. Bu yerda nima qilyapti u? O, o'zingni bosib ol. Yasmina. Qo'y yur. Qanday hadding sig'di? Esingni yeganmisan, nima balo? Yasmina, bo'ldi qil. Qo'y yur qo'limni. Aralashma sen. Menga qara. Hey! Nimalar bo'lyapti? Tinchlikmi? Siz topgan. Ezma qiz hali shumi, Jasur? Og'zingga qarab gapir. Qaramayman og'zimga. Nima qila olasan, ha? Gapir! Ha? Qo'lingda nima keladi? Hey! O'zingni bos! Bu yerda nima qilyapsan? Nima? Meni kuzatib yuribsanmi? Menga qarang. To'g'risini ayting. Meni mana shunga almashdingizmi? Siz meni aldab yuribsizmi? To'g'risini ayting. Yasmina. Sen bilan oramizda biror narsa bormidi? Ha? Yoki biror narsa bor edi-yu men xabarsiz qolib ketdimmi? Gapir. Menga qara, ey. Yaxshilikchi, bizdan uzoqroq yur. Bildingmi? Senga yigitini berib qo'yadigan ahmoq yo'q, tushundingmi? Yasmina, nima deyapsan? Qanaqa yigit? Baqirma Afruzaga. Sen bilan axlashib qo'ygan joyim bormi, ha? Gapir. Nima? Men sizga o'yinchoqmanmi? Unda nimaga menga umid berdingiz? Nimaga yaxshi gapirdingiz? Ha, gapiring, Yasmina. Xo'p, seni sevaman dedimmi biror marta? Ha? Gapir. Gapir, aytdimmi shunaqa? Bu yerda nima bo'lyapti? Muammo bormi? Ovozinglar restoranga kechtiribdi. Nima janjal? Hammasi yaxshi, tinchlik. O'zim hal qilaman. Bular hammasi o'zim tanishlarim. Yaxshi, muammo chiqmasin. Menga qara. Kimsan? Qayerdan kelding bilmayman. Tez bu yerdan yo'qol. Menga muammo tug'dirma. Sen kim bo'lsan, meni bu yerdan haydaydi ekan, ha? Sen meni kimligimni bilasanmi? Hm? Gapir! Menga kimligingni qizig'i yo'q. Yo'qol dedim senga. Ey, menga qara. Meni haydashga haqqing yo'q, tushundingmi? Chunki Rustamovning qiziman. Behruz Rustamovni qiziman, eshitdingmi? Sen kimsan? Ha? Yasmina.
qayerlarda san Afroza? Seni endi qayerdan topaman? Qayerlarda yuribsan? Albatta seni topishim kerak. Singlim, singlim. Nima qilaman endi, ha? Singlim, singlim, o'zingizga keling. Mana bu qiz. Jasurni miyasini zaharlashiga yo'l qo'ymayman. Yasmina. Yeter shuncha ahmoqgarchilik. Yur ketamiz. Qo'y yuboring qo'limni. Nega biz o'sha xonaga hech ham kirmaymiz? Afroza behuzlarni oilasiga kirib olsa, hamma narsa shu qadar ag'dar to'ntar bo'lib ketadiki, ko'z ko'rib, quloq eshitmagan voqealar bo'ladi. Nima uchun bu xona shunchalik maxfiy? Ularni uyida juda ham ehtiyot bo'l. Sizni ham bu ishdan ko'zlagan maqsadingizni bilishim kerak.